Дәстүрімізді дәвам етеді. Уздав карантин инспекциясыда давлат тілді іш юритиш амали қолламасының тақтиматыға бағышланған манави марифи тадбір ташкил етілді. Шуныңдек, давлат тілді іш юритиш юзасыдан қысқа мұдатли оқу курсларын түгеткен ходымларға сертификатлар тапшырылды. Хазір шу хақта. Bugun har bir davlat boshqaruvi tuzilmalarida davlat tilida ish yuritish, shu orqali o'zbek tilining davlat tili sifatidagi maqomi va nufuzini oshirishga qaratilgan chora-tadbirlarga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan vazirlar mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasida ham ushbu yo'nalishda samarali ish jarayoni tashkil etilgan bo'lib, tizimda hujjat almashinuvi ishlari to'liq davlat tilida olib borilyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 20-oktyabrdagi mamlakatimizda o'zbek tilini yanada rivojlantirish va til siyosatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Farmonida belgilangan vazifalardan kelib chiqib, o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi markaziy apparatining 15 nafar xodimi Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti huzuridagi davlat tilida ish yuritish asoslarini o'qitish va malaka oshirish markazida tahsil oldilar. O'zbek adabiy tili me'yorlari, lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosi va imlosi, davlat tilida ish yuritish asoslari hamda amaliy bilimlarimizni mustahkamladik. Olgan bilimlarimiz o'z navbatida inspeksiya tizimida davlat tilida ish yuritish samaradorligini oshirishga, qolaversa idoralararo hujjatlar almashish sifatini yanada takomillashtirishga xizmat qiladi. Tadbirda davlat tilida ish yuritish amaliy qo'llanmasining taqdimoti ham o'tkazildi. Davlat tilini rivojlantirish departamenti tashabbusi bilan nashr etilgan mazkur qo'llanmada ish yuritish faoliyatida eng ko'p qo'llaniladigan hujjatlar, ularni tuzish tartib-qoidalari tegishli namunalar bilan berilgan. O'z navbatida kitobdan ish yuritishga oid lug'at ham o'rin olgan. Uchrashuvda davlat tilida ish yuritishga oid qonunchilik hujjatlari talablariga rioya qilish bo'yicha tegishli tavsiyalar berildi va mazkur qo'llanma bu borada amaliy dastur bo'lishi aytib o'tildi.